o'zbek tilida gapirsak, keyin kerak bo'lganda tarjima qilsak, juda ham chiroyli chiqadi. O'zbekiston ingliz tili o'qituvchilar uyushmasi bugungi kunda o'zini yo'nalishini, O'zbekistonda ingliz tili o'qituvchilarini rolini yana boshqatdan bir his qildi, chunki oxirgi 2012 yildan buyog'iga qilingan UCCPT loyihamiz qayerdadir o'zini mahsulini berib, то есть faol o'qituvchilarni olib chiqib, juda ular yaxshi hisoblaydiki, xuddi separator ishlagandek zo'r o'qituvchilarimiz oldinga olib chiqaveramiz, ular keyingi o'qituvchilarni oldinga tortaveradigan fikr bor edi. Judayam ko'p o'qituvchilarimiz xalqaro darajada ekspert bo'lgan, bugungi kunda xalqaro universitetlarda dars berishyapti, manaqadagi shkot prezidentimiz maktablarda ishlayapti. Lekin o'zini ustida ishlolmagan yoki ishlash o'rgana olmagan o'qituvchilarimiz anda katta stress paytida bo'ladi. Bu o'qituvchilar qaysidir ma'noda tizimda rivojlanish imkoniyatidan ko'rmagan va vaqtida o'zlarini motivatorini topa olmagan. Shundan kelib chiqib, oxirgi 2 yilda O'zbekistonda texnologiyani yaxshi rivojlangan hisobga olib, bizlar onlayn darslarni yo'lga qo'ydik, onlayn vebinarlarni yo'lga qo'ydik. Bu vebinarlarimiz ingliz tilida ham ketyapti, o'zbek tilida ham ketyapti. Bugungi kunda o'zbek tilida gapiryapmiz. Nima uchun? Birinchidan o'sha o'qituvchilarimizga yetib borish uchun. Ikkinchidan UCCPT-ni asosi bo'lishdan qo'rqmaslik uchun. Uchinchidan UCCPT bugungi kunda ESP, English for Specific Purpose, то есть boshqa o'qituvchilar yoki ingliz tili o'qituvchilar mutaxassislikka ingliz tilini yo'naltirilishini necha yildan beri tatbiq qilib kelgan bo'lsak ham hali bu to'liq kirita olmayapmiz. Sababi tillarni o'rganishda 3 ta kompleks birga ishlashi kerak: learning, teaching, assessment, o'rganish, o'qitish va baholash. Endi bu har biri juda katta institutsional ishlar. Bu bitta vazirlikda ishi emas, bu O'zbekiston ingliz tili o'qituvchilari ishi ham to'liq faqat shuni ishi deb ham aytolmayman. Lekin bizlar bir narsaga intildik, bu O'zbekistonda har bir fuqaroni ta'lim sohasidagi javobgarligini his qildirishga harakat qildik. Bugun judayam xursandchilik bilan aytishimiz mumkin, bir vaqtlar bizlar ingliz tili o'qituvchilari uyushmasi ingliz tili o'qituvchilarini kvalifikatsion ramkasini yaratadik degan tashabbus bilan chiqqanimizda faqat ingliz tili o'qituvchilariga bu narsani joriy eta olmaymiz degan javobni eshitgan edik. Bugungi kunda O'zbekistonda milliy kvalifikatsion ramkalar darajalari qabul qilindi. Lekin bu darajalarni har biri bo'yicha bilim qanaqa bo'lishi kerak, ko'nikmalari qanaqa bo'lishi kerak, kompetensiyalari qanaqa bo'lishi kerak, har bir darajaga mos o'qituvchilarni kvalifikatsiyasini kim baholaydi degan savollarga hali javob topilgani yo'q. UCCPT o'ziga yarasha mutaxassislari, xalqaro darajada ekspertlari va juda ko'p hamkorlari bo'lganligi uchun bu bizani institutsional vazifamiz bo'lib, biz uni UCCPT deb nomladik. UCCPT degani continuing professional development bo'ladigan bo'lsa, davomiy tarzda professional malakalarni oshirib olish. Bu sohada juda ko'p gapirish mumkin, ya'ni ayniqsa gapiradigan bo'lsak, masalan, malaka bilan bilim o'rtasida, chunki sifr olmasam, men o'qituvchi emas ekanman degan tushunchaga yetgan o'qituvchilar bo'ldi. Ayniqsa viloyatlarda bu sifrni olishim kerak ekan degan narsa juda ko'p o'qituvchilarga qaysidir ma'noda stress holatini olib kelgan. Ayniqsa sifrga yetolmaydigan, B2-ga yetolmaydigan o'qituvchilar uchun judayam katta stress olib kelyapti, chunki ular metodikani o'qish kerakmi, ingliz tilini metodika bilan rivojlantirish kerakmi yoki faqat tilni sifrni olish kerakmi degan narsada ikkilangan joylar bor. Shuning uchun bugungi kunda har bitta o'qituvchiga aytadigan gapim bor, bu sifr olish kerak, lekin sifrdan stress qilish kerak emas. Sifr asosan talabalaringiz uchun kerak bo'lgan narsa, bu talabalaringizni rezi sifrga, sifri B1, B2, C1 darajalarga o'qitishga intilishingiz bilan siz o'zingizni darajangizni ham o'sib keladi.
unga katta stress qilib, bu mana malakamga bilgaramas ekan degan tushunchada to'xtab qolmasligingizni aslaqat berardim. Undan tashqari siz topshiradigan imtihonlaringiz masalan faqat sifrni o'zi emas, chunki sizni belgilaydigan, sizni markazi belgilaydigan narsalar juda ko'p narsalar hammasi birlashmasi sizni markazi belgilab beradi. Shuning uchun bugungi kunda sifrni rolini hech qanday pastga tushirmagan holda aytmoqchimanki, sifr sizga stressga tushishingizga yordam bermasligi kerak. Siz faqat o'zingizni kasbiy o'stirishga harakat qilsangiz, kasbiy darajada o'sib boraversangiz, bu faqat ingliz tili o'qituvchilar uchun emas, hamma o'qituvchilar uchun aytmoqchiman. Bugungi kunda C1 darajada IT mutaxassislari ko'p, C1 darajada bo'lgan matematika, ona tili, adabiyoti yoki boshqa sohalarda C1 darajadagi o'qituvchilar juda ko'p. Bu degani ular o'zini sohasini mutaxassis bo'lmadi degani emas, bu o'sha kompetentlikka yoki baraka darajasiga erishish uchun kerak bo'lgan bitta bilim. Bu bunaqa bilimlar juda ko'p bo'lishi kerak, bu bilimlar ko'nikmalar bilan mustahkamlanishi kerak, ya'ni metodikalar bilan mustahkamlanishi kerak va ko'nikmalar va bilim birlashganda sizni kompetensiyangiz darajasi kelib chiqadi. Shunda siz o'qituvchining ma'lum bir darajadagi kvalifikatsiyasini yoki malakasini olishingiz mumkin. Bu katta masala, chunki bu masalada juda ko'p polemikalar oldinga chiqqan. Men o'qituvchilardan judayam ko'p savol-javoblar kutib qolaman. Chunki C1 darajaga ega bo'lgan mutaxassis bo'lmasa, u yaxshi mutaxassis bo'la olmaydi. Xuddi shuni ingliz tili sohasidagi boshqa o'qituvchi tillarni bilmasa, yaxshi mutaxassis bo'la olmaydi. Tillarni bilish kerak. Buning uchun lekin stressga tushish kerak emas. Buning uchun qadam-baqadam intilish kerak, bilgan odamlar bilan muloqot qilib. Agar kanallarimizni kuzatib borsangiz, bizlar har kuni har xil treninglar qilamiz. Shu jumladan insonparvar pedagogikasi va insonparvar psixologiya sohasida ham yaxshi treninglar olib boryapmiz bu bizani partnyor tashkilotlar bilan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Men bugungi suhbatni to'xtataman. Agar bu sohada savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, jonidalar bilan savollarga javob beraman.